oilada hamma oila ham bir xil bo'lmaydi. Urush bo'lib turadi, janjal bo'lib turadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamda ham bo'lgan bu narsa, lekin xolislik bilan hal qilingan. Qur'oni Karimda Alloh taolo agar shunaqa bo'lsa, ikkita odamni bir-biriga isloh qilinglar dedi. Bizda hozir eng nozik masaladan bittasi ajrim bo'lib qoldi azizlar. Ajrim shu darajada ko'paydiki, xavotirga tushadigan darajada, uyatadigan darajada. Lekin eng islom oilani ajratmaslikka buyuruydi, orasini isloh qilishlikka buyuruydi. Oyisha onamiz bilan payg'ambarimiz alayhi salom oralarida bir mojaro bo'lib qoldi, oilaviy tortishuv. Rasulimiz alayhissalom orani hal qilib berishlik uchun Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu chaqirdilar. Qaranglar, bir ajib holat. Abu Bakr Siddiq Oyisha onamizning otalari, Rasulimiz alayhissalomning qaynotalari. Isloh qilgani kelyaptilar. Isloh qiluvchi xolis bo'lishligi kerak. Taqvodor bo'lishligi kerak. Allohdan qo'rqish kerak. Bu mani qizim, bu mani o'g'lim demaslik kerak. Xolisona baho berish kerak. Abu Bakr Siddiq shunday zotlardan bittasi kelyaptilar. Oldilariga kirdilar. Oyisha onamiz bilan Rasulimiz alayhissalom o'tiruvdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, "Ya Abu Bakr, bizni isloh qilib qo'ying" dedilar. Hal qilib qo'ying ishimizni. Payg'ambarimiz alayhissalom kim gapirsin dedilar Oyisha onamizga. Ya'ni arzini birinchi bo'lib kim aytsin dedilar. Oyisha onamiz ham ayolda endi. Aytdilarki, "Siz gapiring ya Muhammad sollallohu alayhi vasallam. Siz gapiring ya Rasululloh." Orqasidan ayollarga xos bo'lgan bitta xato gapirib qo'ydi. "Siz gapiring, lekin rost gapiring" dedi. Abu Bakr Siddiq qizini shu zahoti yuziga tarsak tortib yubordi. Bir tarsak urib, "Nima deyapsan?" dedi. "Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga rost gapiring deyapsanmi sen?" dedi qiziga. Qizi tarsakini yegandan keyin otasiga shikoyat qilaman deyotgan odam Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning orqasiga o'tib berkinib oldi. Rasululloh qo'llari bilan to'sib berkitib olib, "Hey, nega urasiz?" dedilar. "Biz sizni islohga chaqirdik" dedi. Oyisha onamiz o'zini otasini g'azabidan yana qalbidagi eng ulug' insonini orqasiga berkinyaptilar. Er shunaqa ayol uchun. Va mana shu holatdan keyin ular kuldilar va oila isloh bo'ldi. Ya'ni musleh isloh qiluvchi Alloh uchun bo'ldi. Bizda bunaqa bo'lmayapti hozir. Agar oilalar buzilib qolsa, birortasi yarashtiraman desa, bir tomonda o'ylaymiz. O'g'il tomon, "Mani o'g'limdan yaxshisi yo'q" deymiz. Qiz tomon, "Mani qizimdan yaxshisi yo'q" deymiz. Eng achinarlisi, bu yerdagi ajrayotganlar, ularning orasiga tushayotganlar xuddi un bilan ikkala oila bilan birga yashayotgandek hukm chiqaradi. Hamma narsasini biladigandek. Lekin xolis bo'lish kerak. Yoshlarga nasihat qilish kerak. Ajrimni oldini olish kerak. Ularni ajrab ketishlikdan, bolalarni yetim bo'lib qolishlikdan saqlash kerak sizlar. Ana shu eng bizni oldimizda turgan muhim vazifamiz. Chunki dunyoda oilani ajrashidan ko'ra musibatliroq narsa yo'q. Ajrimdagi yomon narsa yo'q sizlar. Ana shuning uchun oilalarni juda ham ehtiyot qilishlikka Rasulimiz alayhissalotu vasallam buyurdilar. Buning uchun biz farzandlarimizni oilaga tayyorlab borishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhissalom aytganlaridek, ota-ona o'z farzandiga yaxshi odobdan afzalroq biror narsa qoldirmaydi deganlar. Eng yaxshisi mana shu o'zini odobini bolasiga mustahkam qilib berib qo'yish. Payg'ambarimiz alayhissalom azizlar qizlarini ko'p yaxshi ko'rardi. Tasavvur qiling, Rasulimiz alayhissalom kambag'almidilar? Faqirmidilar? Yo'q azizlar. U zotni faqir deb bo'lmaydi. Jabroil alayhissalom kelib, kerak bo'lsa butun tog'ni tilloga aylantirib berishlikni so'ragan, oltin konlarini ochib beraman deganlar, lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuz o'girgan, yo'q deganlar. Atroflarda million million dirhamlarga ega bo'lgan sahobalar bo'lgan, bir og'iz gapi bilan qizlarini butun dunyo podshohlarini qizidan ko'ra yaxshiroq sep qilib qo'ya olardilar. Zinatlarga to'ldirib qo'yardi. Lekin Hazrat Ali aytadilarki, "Men Fatimaga uylanganimda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qizlarga sep qilib berdilar. U bir bolishida, yostig'ida ichiga xurmo barki yozib to'ldirilgan. Bir yakandos bitta qo'lda ko'taradigan bu narsa yo'q, qo'l tegirmonidan boshqa narsa bermadilar. Qo'lda sanoqlik narsa berdilar qizlariga azizlar. Lekin butun ummat
birlashsak ham qila olmaydigan bir sepni qilib berdilar. Bu ma'naviyat sepi edi. Bu taqvo sepi edi. Biz qizlarimizni mana shu sepiga e'tibor qaratishimiz kerak. Ma'naviyatiga, taqvosiga, odob va axloqiga qarashimiz kerak. Ana shu oilalarda baxtli bo'lishga sabab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sizlar bilan baholi qudrat Alloh yordami bilan Horit va Marut qissasi haqida suhbatlashmoqchimiz. Suhbatimizdan oldin shuni ma'lum qilib qo'ymoqchimizki, azizlar, bizlar Qur'oni Karimda kelgan qissalarni o'zinigan sizlarga bildirishlikka harakat qilyapmiz. To'la oyatlarni tafsiri yoki o'sha qissalar ichida kelgan hodisalar haqida alohida bir mavzu qilib to'xtalamiz inshaalloh. Biz hozir esa faqat Horit va Marut farishtalarini qissalarinigina sizlarga aytib ketishlikka harakat qilamiz. Bevosita bu voqealar azizlar Sulaymon alayhisolatu vasallamning davrlariga taqaladi. Sulaymon alayhisalom bilasizlarki, payg'ambar bo'lishlik bilan birga podshoh ham bo'lganlar. Bu zotga juda katta o'sha mahalda bir mo'jiza bergan. Chunki Sulaymon alayhisalom yashagan davrlarda juda sehr kuchayib ketgan. Odamlar bilan jinlar, shaytonlar aralashib bo'lib ketgan. Qur'on tafsirlarida keladi, jinlar osmonga farishtalarning gaplarini o'g'irlagani chiqib o'tirib olardi ekanlar. Ular biror bir narsani o'qib xabar qilsa, haligi jinlar u narsani eshitib, kelib biriga yuzni qo'shib, o'zini bir xabarchisini topib, ya'ni bir baxshi deymiz hozirgi tilimizda, bir folbinni topib, unga o'sha xabarlarni yetkazib, uni boshqa odamlarga u folbin orqali yetkazib, go'yoki g'ayb ilmini biladigan, taqdirni biladigan qilib ko'rsatishgan. Bunda jinlar harakat qilgan. Toki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga payg'ambarlik vazifasi yuklanib, Qur'on nozil bo'lgunga qadar shunaqa bo'lgan ular. Faqatgina o'sha payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam davrlaridan keyin ular gap o'g'irlagani chiqqanda Alloh ularga osmondan yulduzlarni, uchqunlarni yuborib, ularni boshiga urib halok qilgan. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan keyin ularga osmon eshiklari berkilgan. Sulaymon alayhisolam davrida ham juda ham bunaqa narsalar kuchli bo'lgan. Shuning uchun Alloh haqqazza va jalla Sulaymon alayhisolamga juda katta mo'jiza berganki, bu zot hatto jinlarni, devlarni o'ziga bo'ysintira olishlik, ularni xizmat qildirishlik, shamollarni bo'ysintirish va shuning bilan birga hayvonlarni tillarini bilishlikni ham o'rganganlar. Lekin o'sha davrda Sulaymon alayhisolamga dushman bo'lganlar, dindan ketganlar Sulaymon alayhisolam mo'jizalarini ham bu sehrgarlik deb sehr bilan almashtirishlikka harakat qilganlar. Imron ibn Xoris ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilib, u zotdan quyidagi xabarni yetkazadilar. Sulaymon alayhisolam hamma o'sha sehrgarlarni kitoblarini olib kelib, o'zlarini o'tiradigan kursisini tagiga ko'mib qo'ygan ekanlar. Va buni hammadan berkitgan. Sulaymon alayhisolam olamdan o'tgandan keyin Iblis alayhilani kelib odamlarga Sulaymon alayhisolamning taxtini tagida ko'milgan xazina bor deb aytgandan keyin odamlar kelib haligi xazina deb ochib qarasa, bu yerdan sehr haqida kitoblar chiqqan. Shunda Iblis alayhilani odamlarga qarab ko'rdinglarmi? Sulaymon alayhisolam hech qanday payg'ambar bo'lmagan. Mana shu kitoblardan foydalanib sizlarni sehrlab yurgan degan gapni tarqatgan. Va o'sha gap odamlar orasida yillar davomida hatto payg'ambarimiz alayhisolam davrigacha davom etib kelgan. Eng birinchi bunda o'sha davrdagi yahudiylar tasdiqlagan. Ular Sulaymon alayhisolamni payg'ambar emas, sehrgar deyishlikka o'tgan. Hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan kelib so'rashganki, Sulaymon alayhisolamni haqida nima deysiz deganlarda, u zot payg'ambar ekanligini aytganlar. Shunda yahudiylar Muhammad sallallohu alayhi vasallam Sulaymon alayhisolamni payg'ambar deyapti, u payg'ambar emas, u sehrgar dedilar. Alloh haqqazza va jalla ularning gapini inkor qilib aytadiki, sa'izubillah va ma kafara Sulaymon, lekin shayatin kafaru yuallimuna an-nas as-sihra. Mana bu joyda Alloh haqqazza va jalla aytibdiki, Sulaymon alayhisolam kofir bo'lmagan, lekin shaytonlar kofir bo'ldilar. Yuallimuna an-nas as-sihra, odamlarga sehr o'rgatib. Nozik gapiga e'tibor beramiz. Sehr bilan shug'ullanmagan demayapti Alloh haqqazza va jalla. Kofir bo'lmagan. Demak, Alloh saqlasin. Sehr bilan shug'ullanish bu kofirlik ekan. Bu yahudiylarga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga bildirib qo'yishlik uchun Alloh haqqazza va jalla Qur'onda necha yil oldin bo'lgan voqeani haqiqatini bayon qilyapti.
odamlar endi sehr bilan mo'jizani farqiga yetmay hammani sehrgarga chiqarib, hatto Sulaymon alayhissalomni ham sehrgarga chiqargandan keyin Alloh azza va jalla sehr bilan mo'jizani farqi bilinsin deb turib, o'sha yerda Bobil degan joyga bu Iroqda ikkita farishtani yubordi. Ularning ismlari Harut va Marut degan farishta. Bularga vazifa yuklatildi. Bularning vazifasi, azizlar, odamlarga sehr o'rgatish edi. Qiziga qarang, sehr harom bo'lsa, lekin Alloh haqqazza va jalla o'zi o'rgatib, o'zi azob beradigan emas-ku. Ular sehrni o'rgatishlikdan oldin biror bir kishiga, Harut va Marut ularga innama nahnu fitna fala takfur, ya'ni sen sehrni o'rgansang kofir bo'lasan, biz bir fitna sinov uchun kelganmiz deb aytardilar. Odamlar shundan keyin rozi bo'lib o'rgansa o'rgatardilar va ular shu bilan kofir bo'lardi. Eng birinchi ularga o'rgatgan narsasi nima edi? Qur'onda aytayaptiki, fayata'allamuna minhumma ma yufarriquna bihi baynal mar'i va zawjihi. Ularga er va xotinni orasini ajratadigan sehrni o'rgatgan ekan. Ayni mana shuni keltiryapti birinchi bo'lib, chunki inson uchun oila juda muqaddas. Agar sehr er va xotinni orasini judo qilishlik darajadagi kuchga ega ekan, u dunyodagi juda ko'p narsani buzvorishlikka qodir. Shuning uchun ham Alloh azza va jalla bu yerda birinchi bo'lib sehrgarlarni qiladigan ishi er va xotinni ajratishlik bo'ldi. Harut va Marut shu gapidan keyin ham sehrni o'rganganlar, ular hammasi kofir bo'ldi. Aslida Harut va Marut farishtalari odamlarga mo'jiza bilan sehrni ajratishlik uchun yuborilgandi. Ushbu oyati karima bilan Alloh azza va jalla yahudiylarga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga kelib, Sulaymon alayhisalom payg'ambar emas, u sehrgar edi degan savoliga javob berib Alloh nozil qildi. Va mana shu Harut va Marut farishtasining ham qissasini bayon qilib ketdi. Demak, biz bugun o'rgangan qissamiz mana shu ikkita farishta Harut va Marutni Bobilga kelib, odamlarga sehr o'rgatganligi. Shuning uchun ham azizlar, sehr ilmidan qochishligimiz kerak. Sehrgarni hatto tasdiqlashdan ham qochishligimiz kerak. Bu narsalar eng katta gunohlardan biri. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam 7 ta halokatga olib boradigan gunohlarni sanab, mana shundan bittasi sehr dedilar. Sehr ilmi bilan o'rganish eng katta halokatga olib boradigan gunohlar. Qur'oni Karimda ushbu oyatda Alloh aytganidek, sehr bu kufrdir. Shuning uchun ham hech qachon sehr bilan shug'ullanmaslik kerak. Harut va Marut qissasini bayoni mana shu qisqagina berilgan. Hali aytib o'tganimdek, sehr va jodular haqida, ularning muolajalari haqida, ulardan ehtiyot bo'lish haqida inshaalloh sehr haqidagi suhbatlarimizda davom etamiz. Assalomu alaykum. Larimizga, bizlarga, erkaklarga Alloh taolo nido qilib aytadiki, sa'izu billah va ashiruhunna bil ma'ruf. Siz ayollaringiz bilan tinch totuv bo'lib yashanglar, ma'ruf yashanglar. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an va yaj'alallohu fihi khayran katira. Agar sizlar mabodo ayollarni birorta yomon narsalarni ko'rsalaringiz, bilib qo'yingki, balkim sizlar yomon ko'rgan narsada Alloh sizlar uchun ko'pgina yaxshilikni paydo qilishi mumkin. Yomon ko'rib qoldingiz. Nimasidir fe'li yomon ko'rinib qoldi. Agar sabr qilsangiz, o'sha yomon ko'rganingiz tagida juda katta faiz bor, barakot bor. Katta yoshdagi odamlar ko'p misol qilay, besabr bo'lganlarni aytadiki, bir odam bor edi falonchi, shu ayoli bilan munosabatda sabr qilmasdan ajradi, bolalari yetim qoldi, yillar o'tib mana shu bolalari juda ham katta-katta insonlar bo'lib ketdi, ota xijolat bo'lib qoldi. Agar ozgina sabr qilganda hozir rohatda yashardi, bechora ota juda qiyinchilikda deb qo'yadi. Chunki u faqat illat izladi-da, ayolidan illat qidirib bo'lmaydi, uni o'sha undan fazilat, undan yaxshilik qidirish kerak. Bir tomoni yomon bo'lsa, yaxshi tomonini topish kerak. Ovqatni yomon qilayotgan bo'lsa, muomalani yaxshi qilyapti deb izlang. Muomalani yaxshi qilyapti-ku, boshqa narsani qila olmayotgan bo'lsa, boshqa yaxshi qiladigan jihatini topib izlaymiz. Agar ayib qidiraveradigan bo'lsak, oila buziladi. Shuning uchun oilalarni asrab avaylash bizning eng muhim burchlarimizdan bittasi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamdan o'rnak olaylik. Xadicha onamizni qanchalik yaxshi ko'rardilar? Birinchi turmush Hadicha onamiz bilan yashaganlarda boshqa ayol bilan yashamadilar, yolg'iz Hadicha onamiz bilan yashadilar. Hurmatlari shunday edi. Hadicha onamiz olamdan o'tgandan keyin ham muhabbatini saqlab qoldilar. Makka fath bo'ldi, musulmonlar ixtiyoriga o'tdi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Makkaga keldilar. Sahobalar bir-birlari bilan gaplashyaptilar. Payg'ambarimiz alayhisolam
qayerda tunarkanlar, tug'ilgan uylaridami, Xadicha onamizni uyini qilib beraylikmi deyapti, u uy kofirni qo'liga o'tib ketgan, qaytarib olaylikmi, mana shu haqida tortishib qoldilar. Rasulimiz alayhissalom bu gapni eshitib, sahobalarni oldiga chiqib, mana qayerda yotishimi, gaplashyapsizlarmi dedilar. Ha dedi. Bir gap aytdilar. Sahobalar yig'lavordi. Aytdilarki, menga Xadichani qabri oldiga bir chayla qurib beringlar, shu yerda tunayman dedilar. O'tib ketgan ayollariga muhabbatni qaranglar. Lekin biz o'zimizni qadimda o'tgan ota-onalarimizni jufti halollarga qilgan muomalalarini o'rnak olishimiz kerak. Nafaqatgina sahobalar, tobiinlar, o'z davrimizdagi ota-onalarimiz ham oilalariga qanday munosib bizlarga tarbiya ko'rsatib berdilar. Jufti halol Allohning bergan omonati. Ularni xiyonat qilmasdan, azor bermasdan yashamoq kerak. Shu o'rinda qizlarimizni ham sahobiya onalarimizdek turmush o'rtog'ini rozi qiladigan darajada tarbiya qilishimiz kerak. Kamchiliklar bo'lganda ko'zini yumadigan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qizlari bo'lib turib, Fotima onamiz qo'llarida qo'l tegirmonini aylantirib yurib, qo'llari qovurib qonab ketganini eslatmoqimiz kerak qizlarimizga. Hech dunyoda biror qiz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qizlaridan obro'liroq, sharafliroq emas. Man palonchining qiziman deb bo'lmaydi. Kimni qizi bo'lishdan qat'iy nazar, turmushga chiqdimi turmush o'rtog'iga itoat qiladi. Qizim, siz Rasulullohning qizichalik mansabga, martabaga, obro'ga, sharafga ega emassiz. U zotning qizlari nega turmush o'rtog'ini hurmat qilgan, siz qilmaysiz? Boyning qizimisiz, badavlatning qizimisiz deb aytish kerak. Qizlarni ham o'z o'rnida tarbiyasini joyiga qo'ymoq kerak. Ana o'shunda inshaalloh oilalar